Assalomu alaykum. Quyidagi savolga javob beraman. Hayolimdan umuman chiqmayapti. Men negadir 1 yil ichida 12 kilogramga semiribman. Kun bo'yi hayolimda shu fikr, qattiq stressga tushib qolganman. Qana qilib ozishni bilmayapman. Endi yil davomida 12 kilogram ozishni sabab bo'lishi kerak. To'g'rimi bu? Bu gormonal o'zgarishmi yoki gormon dorilarni olishmi? Umuman olganda, buni tagida hammasining tagida depressiya yotadi. Organizmda ikki xil gormon bor, ya'ni och qolishni, och qolganlikni bildiradigan grelin degan gormon va leptin degan gormon bu to'yganingni bildiradi. Mana gormonni o'rniga endorfin boshqa gormon ishlasa, ya'ni ovqat yeyish lazzat bersa, hayotda biron bir muammo bo'lganida stress holatida ovqat yeyursa, odam to'yganini bilmaydi. Ochqaganini ham bilmaydi. Faqat ovqat yeb maza qilib, ovqat yetganda lazzatlanadi. Nima qilish kerak? Sizni o'sha stress holatingiz qanaqadir juda og'ir o'tkazgan stressingizni unutish, o'shanga yechim topish, yechim topa olmasangiz, buni yechim yo'q deb o'ylasangiz, sabr bilan baribir vaqt sayin yechim topilishini tan olsangizgina bu depressiyadan chiqib keta olasiz. Depressiyadan chiqishingiz degani siz ozishni boshlaysiz. Birinchidan, ovqat yemaslik ozdirmaydi. Umuman ovqat yemay qo'ysangiz, bu degani yog' parchalanadi degani emas. Yog' parchalanishining bitta yo'li bor. Siz harakat qilganingizda kilokaloriya chiqadi va o'sha kilokaloriya yog'larni eritadi. Ya'ni yegan ovqatingiz bilan ketgan ovqatni orasida farq bo'lishi kerak. Yeganingiz kam kilokaloriya bo'lishi kerak, ketgani ko'p. Nima qilish kerak? Har shapingga qatnash kerak. Albatta, o'sha pravilni pitaniyani nimalarini yo'nalishlari to'g'ri, uni qilish kerak. Agar u narsaga kursga borib, narsani qilmasangiz, dietologga uchrashish kerak. Dietolog sizga dieta parhez rejimini tuzib beradi. Endokrinolog bilan maslahatlashish kerak. Sizda qanaqadir bir gormonal o'zgarishlar yo'qmi? Ginekologga uchrashish kerak. Va kuniga 4 kilometrdan 7 kilometrgacha yurish kerak. Ovqatlarning ichida non mahsulotlari qisqa paytda katta energiya beradigan shu nima deydi, mana bu gamburger, cheeseburger, lavash degan mahsulotlar yemaslik kerak. Shakar mahsulotlar, shiva shakar yemaslik kerak. Albatta 12 kilogram 3 oyda ozmaysiz. Agar 10 kunda 7 kilogram ozdiraman degan bir kurslab bo'lsa, bunga ishonish mumkin emas. Nimaga deganda, ular ha 7 kilogram ozdiradi, ammo suv hisobiga ozasiz. Suv hisobiga ozish organizmni qurishtiradi. U battar sizni organizmingizni tahlikaga soladi. Shuning uchun mutaxassis bilan uchrang, depressiya yoki stress holatlaridan chiqish uchun ham psixologga uchrang va qo'rqmang. Eng asosisi qo'rqmang. Tana sizniki, o'sha semizlikdan chiqib ketish ham mumkin. Meni semizlikda psixolog maslahati degan psixologik parhez degan kitobim bor. Mana shu kitobda o'qib ko'rsangiz ham, o'sha qanaqa qilib depressiyada semiradi va depressiyani yo'qotish orqali qanaqa qilib ozish mumkin degan savollarga aniq javob berganman. Asosiysi o'sha semizlikka qarab uni yomon ko'rgandan foyda yo'q. Yengaman deb maqsad qo'yib, maqsad rejaga aylantirib, rejani har bir punktini vaqtida bajarish kerak.